Assalomu alaykum. Efirda Fan va yoshlar ko'rsatuvi. Demak, yaqin vaqtlar ichida yangi ilmiy bilimlarni qo'lga kiritish imkoningiz bor. Yana shuni unutmangki, bizning ko'rsatuvimiz orqali siz bilim darajangizni ham baholab olishingiz mumkin. Demak, biz sizga 5 ta savol bilan murojaat qilamiz va har bir to'g'ri javob uchun 1 ball qo'yiladi. 5 ballni yig'a olaman deb o'ylaysizmi? Unda keling, buni amalda tekshirib ko'ramiz. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali bilib oling. Mobil telefonni qanday qilib to'g'ri zaryadlash mumkin? Fan yordamida oddiy idishni qanday qilib chuqur idishga aylantirish mumkin? Sevimli xonandangizni qanday qilib hammadan avval tinglashingiz mumkin? Suvni qanday qilib to'nkarilgan stakanga o'tkazish mumkin? Qay biri og'ir, yer yuzidagi barcha suvmi yoki havo? Va ko'rsatuvimiz so'ngida antiqa tomosha. Dastlabki sizga beradigan savolimizning javobini qay darajada bilishingizni aytib bera olmayman-u, ammo hozir sizda ana shu savolning javobini bilib olish imkoni bor. Demak, hozirgi savolimiz zamonaviy inson uchun zarur bo'lgan fan, ya'ni informatikaga oid. Ilk balni olishga tayyormisiz? Unda diqqat qiling. Birinchi savolimiz kundalik hayotda ko'p duch keladigan holat, ya'ni telefonni quvvatlantirish borasida. Telefonni qanday to'g'ri quvvatlash mumkin? A. Quvvatni 0% gacha tushirish va 100% gacha oshirish. B. Telefonni energiyasi ozroq qolganida quvvatlash. C. Farqi yo'q. Siz bunday vaziyatda qanday yo'l tutasiz? Informatika bilimlaridan qanday to'g'ri foydalanishni istaysizmi? Aksariyat zamonaviy mobil qurilmalarda litiy-ionli akkumulyatorlardan foydalaniladi. Qanday to'g'ri quvvatlash borasida turli qarashlar bor. Kimdir doim telefonning 40-80% quvvati bo'lishi va u to'ldirilib turishi kerak deb hisoblasa, yana kimdir barcha quvvatini tugatib, so'ng 100% gacha energiya bilan to'ldirish kerak deydi. Bu chalkashlik ilgari foydalanilgan nikelli akkumulyatoridagi xotira effekti bilan bog'liq. Mazkur qurilmani 0% gacha quvvatsizlantirish talab etilardi. Zamonaviy quvvat vositalarida esa bunday qilish shart emas. Bu akkumulyatorning ishlash muddatini qisqartirishi mumkin. Shuning uchun telefon akkumulyatorini energiya 40 dan 80% gacha bo'lgan holatda quvvatlantirib turish maqsadga muvofiq. Demak, to'g'ri javob B. Telefonni energiyasi ozroq qolganida quvvatlash. Oz-oz o'rganib dono bo'lur, qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lur degandi Hazrati Navoiy. Bugun o'rganayotganlaringiz qatrasi ilmingiz daryosini boyitayotgan bo'lsa, ajab emas, chunki bizning ham maqsadimiz xuddi shu. Bizni ko'rsatuvimizni ko'rishda davom eting. Keyingi savolimiz bundan-da g'aroyib. Oldingizda suv to'la stakan turibdi. Uning yonida oddiy ignalar. Nima deb o'ylaysiz? Stakandagi suvni toshirish uchun qancha igna zarur bo'ladi? A. 1, 2. B. 100. C. 1000 dan ziyod. Bizningcha savol unchalar qiyin emas va sizda o'z javobingiz borligi aniq. Qani, ko'raylikchi, fan nima deydi? Bu savolga tajriba yo'li bilan javob topishga urinib ko'ramiz. Shunday qilib, suv to'ldirilgan idishga igna tashlaymiz. Bu ishni albatta g'oyat ehtiyotkorlik bilan amalga oshiramiz. Tashlangan ignalarni sanaymiz. 1 2 3 4 5 Suyuqlikda o'zgarish yo'q. Harakatni davom ettiramiz. 10 20 Hali ham sezilarli o'zgarish ko'rinmayapti. Stakan ostida yuzlab ignalar yotibdi. Ammo suvning darajasi birozgina ko'tarilgandek. Aynan shu ko'tarilishda jumboqning yechimi bor.
Agar idish yog'li bo'lsa, u kam qo'llanadi. Biz ishlayotgan idishlarga qo'llarimizdan xohlasak, xohlamasak yog' tegadi. Idishning qirg'og'ida biroz yog' bo'lgani sabab, ninalar solingan ko'tarilgan suv sirtdan yuqorilay olmaydi. Bu vaziyatda suv hajmi shar ko'rinishida ortadi. Agar biz ko'tarilgan suv va nina hajmini solishtirsak, suvning hajmi minglab ninalar hajmiga teng. Suvli idish qancha katta bo'lsa, unga minglab ninalar solish orqaligina hajmda biror o'zgarishga erishish mumkin. Oydinlashtirish uchun taxminiy hisoblab chiqamiz. Igna uzunligi 25 mm yaqin. Qalinligi 0,5 mm. Bunday silindrning hajmini mashhur formula orqali hisoblash qiyin emas. Bu yerda pi 3/14 ga teng o'zgarmas kattalik. R asosning radiusi. H silindr uzunligi. Murakkab bo'lmagan matematik uslub bilan ignalarning taxminiy hajmini topamiz. Ya'ni bu 4.191 kub millimetrga teng. Endi stakan to'lgan qismdagi suv qatlamini hisoblaymiz. Stakan diametri 9 cm, ya'ni 90 mm. Bunday aylananing maydoni 6400 kvadrat millimetrga yaqin. Stakandan toshayotgan suvning qatlamini 1 mm deb hisoblasak, uning hajmi uchun 6400 kub millimetr joy bor. Bu ignaning hajmidan 1300 marta kattaroq. Boshqacha aytganda, suvni to'la idishga yana 1000dan ortiq igna sig'ishi mumkin. Ehtiyotkorlik bilan suvga tegin may tashlansa, yana bir necha ming igna tashlangani bilan suv stakandan toshib ketmaydi. Shunday qilib, to'g'ri javob C. Stakanga 1000dan ziyod igna tashlangani bilan suv qirg'og'idan toshib ketmaydi. Xo'sh, yana bir balni qo'lga kiritib oldingizmi? Juda soz. Unda yana bir qiziqarli savol. Vaziyat shunday. Siz sevib tinglaydigan xonandaning konserti bo'lishi kutilmoqda. Va albatta, siz uning qo'shiqlarini hammadan birinchi tinglashni istaysiz. Sizda ikkita imkon bor. Yo konsertga borib, to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilasiz, yoki uyda qolib, radio orqali jonli ravishda tinglaysiz. Konsert zalida o'tirgan muxlis qo'shiqchining ovozini oldin eshitadimi? Yoki 100 km uzoqlikda uni radio orqali tinglayotgan odammi? A. Konsert zalida o'tirgan tomoshabin. B. 100 km uzoqlikdagi radio eshituvchi. C. Ikkalovi ham qo'shiqchini bir paytda eshitadi. Keling, avvalo mavzuning asosiy tushunchasi haqida gaplashamiz. Ovoz nima? Ovoz ma'lum bir muhitdagi tebranishdan hosil bo'ladi. Bu havo, suv yoki qattiq jismlar bo'lishi mumkin. Ovoz tezligi o'sha muhitning harorati va tarqalishi hududiga bog'liq. Gazda ovoz to'lqinlari sekin tarqaladi, chunki uning siyrak molekulyar tuzilishi to'lqinni yaxshi o'tkazmaydi. Suyuqlikda ovoz tezligi ortadi. Qattiq jismlarda esa yanada tez. Zalda tomoshabin ashulachining ovozini 100 km masofada o'tirgan tinglovchidan keyin eshitadi. Chunki tovush to'lqinlari havoda 340 metr sekund tezlik bilan o'tadi. Radio to'lqinlari esa 300 ming km sekund bilan tarqaladi. Ko'rinib turibdiki, zalda tomosha qilib o'tirgan tomoshabin qo'shiqchining ovozini 100 km masofada o'tirgan tinglovchidan keyin eshitadi. Fan va yoshlar ko'rsatuvi davom etadi. Yangi bilimlar, yangi imkoniyatlar demakdir. Navbatdagi sizga aytganlarimiz ham ayni muddao bo'lishi turgan gap. Navbatdagi savolimizni biz sizga tajriba ko'rinishida taqdim etamiz. Qarshingizda suvga to'la stakan. Uning ustiga varaq qo'yib, stakanni to'nkarsak, nima bo'ladi? A. Suv to'kiladi. B. Suv stakanda qoladi.
Bu safar murakkab ilmiy yo'llar bilan tinkangizni quritmoqchi emasmiz. Biratola tajribaviy yo'l bilan tushuntiramiz. Ko'rib turganingizdek, suv to'kilmayapti. Nega bunday bo'ladi? Nima uchun suv to'lg'azilgan stakanning og'ziga qog'oz qo'yib to'nkarilganda qog'oz tushib ketmaydi? Pastdan qog'ozga bir atmosfera kuch bilan havo bosadi. Suv esa ichkaridan qog'ozga havo bosimidan ancha kam kuch bilan ta'sir qiladi. Stakanning diametri taxminan 7 cm bo'lganda qog'ozga ushbu kuch ta'sir qilishi kerak. Qog'ozni ajratib olish uchun bunday kuch kerak emas. Uni ozgina kuch bilan ajratish mumkin. Shu tariqa to'g'ri javobni belgilaymiz. B. Suv stakandan to'kilmaydi. Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, inson 16-23 darajadagi havo haroratida 10 kun suvsizlikka chiday oladi. 26 darajadagi yuqori havo haroratida esa 9 kun. Havo harorati yuqori bo'lgani sari kunlarning soni qisqarib boradi. Havosiz esa inson bor yo'g'i 5 daqiqa yashay oladi. 5-chi savolimiz tiriklik omili bo'lmuş suv va havo haqida. Hash-pash deguncha so'nggi savolga ham yetib kelibmiz. Bu savol juda ham hayotiy. Ya'ni tiriklik asosi bo'lgan havo hamda suv haqida. Oxirgi savolimiz qaysi biri og'irroq? Yer sharining atmosferasimi yoki undagi hamma suvmi? A. Yer sharining atmosferasi. B. Yer sharidagi hamma suv. C. Ular teng. Keling, avvalo atmosfera haqida gaplashamiz. Bizning sayyoramiz qalin havo qatlami bilan qoplangan. Yerning bu qatlami atmosfera deb ataladi. Havo og'irligini birinchi bo'lib Galileo Galilei o'lchagan. Bunga 300 yil bo'ldi. Buyuk olim metal shar olib, undan tuynuk ochadi va vaznini o'lchaydi. So'ng sharning havosini chiqarib tashlaydi. Tuynukni mahkam yopadi va yana taroziga qo'yadi. Ko'rsaki, shar yengillashgan. Ana endi savolga qaytamiz. Atmosferaning og'irligi yer sharining butun sirtini barobar qalinlikda qoplab olgan. Taxminan 10 metr 0,1 km balandlikdan suv qatlamining og'irligiga teng. O'rtadagi chuqurligi 4 km bo'lgan okeanlar esa yer yuzining 1/4 qismini qoplab turibdi. Agar shu miqdordagi suv yer yuzining hamma joyiga barobar yoyilganda edi, okeanning chuqurligi 3 km bo'lardi. Shuning uchun izlangan munosabat 3 km bo'lingan 0,1 km 300 bo'ladi. Demak, yer yuzidagi hamma suv hamma havodan taxminan 300 marta, aniq qilib aytadigan bo'lsak, 270 marta og'ir keladi. Shunday qilib to'g'ri javob B. Yer sharidagi hamma suv atmosferadan og'irroq. Yakuniy hisob-kitob vaqti keldi. Xo'sh, bugun necha ball to'pladingiz? Aminmanki, sizda 5 ball. E'tiboringiz uchun rahmat. Yo'q, hali ko'rsatuvimiz tugamadi. Oldinda antiqa tomosha. Agar men sizga mana shu qog'ozdan odam o'ta oladi desam, ishonasizmi? Yo'q, deyapsizmi? Unda keling, birgalikda sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Shunday qilib, oddiy qog'ozni oling. Dastlab teng 2 ga buklang. Undan so'ng eniga ham 2 ga buklaysiz. Va shu holatda buklangan chizig'idan qaychi bilan qirqasiz. Ammo oxirgacha qirqib yubormang. Biroz masofa qolsin. So'ng bo'yiga buklab, uni ham qaychi bilan qirqasiz. Oxirida masofa qolsin. Qirqib bo'lingach, qog'ozni aylantirasiz va uni ham qirqib chiqasiz.
Ana endi obdon qaychilangan qog'ozni yoyamiz. Natijaga baho bering. Iloji bor ekanmi? Ana shunaqa. Mana qiziqarli savol-javoblarga to'la ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ilm cheksiz ummon, uning oxiri juda olis. Siz yaxshi g'avvos bo'lsangiz, undagi barcha duru marjonlarning eng a'losi sizniki bo'ladi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.